assalomu alaykum hurmatli youtub kuzatuvchilari navoiy viloyati haytarchi tumani miyonqol mahallasi olmazor io Muhammad kaliforniya qizil chuvochanglar biznes bilan shug'lanaman va daromad qilaman hurmatli yurtdoshlar o'tgan videolarimizda chuvochanglarni baraktordan ajratib olish haqida aytib o'tgandik bugun endi o'zi ayiri olgan chvochanlarizni baraktrga qayta jarayonini aytib o'tamiz eng avvalo bizni beraytorimizni o'zini ta'minlaishimiz kerak ya'ni nima berayterni tag qismini tekis qilishimiz kerak tekis qilishimizga sabab cuni e, tekis qilishimizga sababma tekis bo'lishi kerak suv to'dalanib qolmasligi kerak suv to'dalanib qolgandan keyin namlik miqdori ortib sifatli sifatsiz begono hosil bo'ladi shu sifatli begonos tayyorlash uchun biz an undi beraytrni tag qismini tekis qilishimiz kerak keyin mana bu narsalar bular отход bular bego oishdag ana vetkadan o'tmagan отходlar bularni braktorimiz tekis olganimizdan keyin usti qismiga yo'yib chiqamiz o'haa yordamida tekis qilib yo'yib chiqamiz и keyin ustiga b yo'yilgan nurlar bular o'sha videomizda aytib o'tgandk oldin o'sha chvorchanni ustiga o'n santimetr nurisob o'n ikki santimetr qilib olib yomoshib tashlaganmiz endi shu narsalarni hozir usti qisini tashibcqashar bit tomondan tashib chiqqanmiz и bлокlarni terib kelyapmiz mana shu ko'rinishda beraktorlariizni taxlab olamiz mana bu yoqqa hozir bu tomonda yurtdoshlar hozir bu videoda qanday ko'rinyapti mana chuvolchanlarimiz nihoyatda zich yurtdoshlar manaka shu hamkorlik qilaman deganlarga ham urbu nurlarimizni nurlarni o'rtaga qo'yib chiqamiz dlar от nrni qo'ygandan keyin отxoд ustidan bu nur nurlarni yo'yib chiqamiz yurtdoshlar и keyin o'sha baktorni asini sifatni ta'minlash uchun keyin chiroyli akkuratni turish uchun broklardan foydalanamizk yurtdoshlar o tortibkat videoda bilmaim olib tortib blarn terib chiqamiz ko'ryapsizau ularga terilmagan sabab ularni yaqinda aniq qilib oldik be ajratib qo'lganmiz ularga ham terib chiqamiz hurmatli yurtdoshlar keyin hozir yana sizlarga navbatdagi bras ko'rsatib o'taman hozir yer atrofidan end man sizlarga mana bu beraktr haqida a taman bu berak og'darib chiqqanmizchun mana videodan ko'rib guvoh bo'lyapsizlar sizlarda to'g'ri savol tug'ilishi mumkin nimaga buni og'darib chiqdinglar degan savol tug'ilishi mumkin buni begona sifatini oshirish maqsadida sifatli begona tayyorlash maqsadida bu beakm og'darib chiqqanmiz og'dar chiq sabab bu nurlarimiz ham ancha shamollaydi и keyin o'sha ogdarib chiqqanimizdan so'ng ustidagi yeyilmagan begomusi tag qismiga tushgandan keyin chuvarchanglar yana ishlab o'sha begomusni qayta ishlab yeb sifatli begomus tayyorlab beradi begomuslarni yerishini ham yaxshilaydida chuvachanlari ancha hurmatli yurtdoshlar mana hozir direktordan ajratib olgan begomuslarimiz hozir o'ttiz donadan ziyod begomus xaltalab taxlab qo'ydik sotuvga tayyor hamkorlik qilaman deganlar murojaat qilaverasizlar o'sha hamsharaga telefon raqamlarimizga to'qson uch kodi bilan to'rt yuz oltmish uch yetmish uch sak telefon arqalia murojaat qilaverasizlar cheklanmagan miqdorda begomuslarni yetkazib beramiz ishlarimiz hozir qizg'in bratorlardai begomuslarni ilab olyapmiz begomuslarimiz ham o'ta sifatli yurtdoshlar mana begomuslarimizni sifatiga javob beramiz hech qanday buni unmasi yo'q tosh bosh degan narsa yo'q manki nol besh sitkadamadilib olib borib beramiz do'stlar. mana buraktorlarimiz kimda kimga kaliforniya qizil chuvalchanlari o'sha şey, kaliforniya qizil chuvolchanglari yetishtirgan begomusa kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar <laughs> o'zbekiston bo'ylab доставка xizmati mavjud tushuntirish o'rgatish <laughs> ishlarini olib boramiz to daromadga kirguningizcha bemalol murojaat qilaverasizlar <laughs> yurtdoshlar <laughs> hurmatli yurtdoshlar mana sizlarga hozir chuvarchangrini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman chuvorchanlarimiz yetmish sakson foiz go'sht miqdorida olib borib beramiz mana yurtdoshlar kimda kim olmoqchi kim, bo'lsa o'sha hamkorlik qilaman deganlar o'zlari istagan joylaridan solib ketishlari mumkin yurtdoshlar hech qaysi mijozimizni norozi qilib jo'natmaymiz yurtdoshlar